بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আজিজ ওয়া মুহতারাম জামাআত, আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলাকে চেকসিজ হামদ সানালার বলছেন কি মুবারক রমজান আয়নিং বাশিদা দাসদাব কি তারাওয়াহ কুনুদা বাশলাগানমিজ। রমজান আয়ে রুহি তারবিয়া, qalb pokligi, axloq sayqali oyi nomi ostida o'tkazib kelayotgan suhbatlarimizni nihoyasiga yetib kelyapmiz. Zotan Ramazoni sharif ham oxirlab, mana bugun oxirgi taroveh namozini bu muhtasham, hammamiz uchun aziz bo'lgan bir masjidda xatmi Qur'onlarini so'ngida birgalashib ishtirok etib turibmiz. O'tgan suhbatlarimizda ruhiy tarbiya ilmi, qalbni poklash, axloqni sayqallash asosi, uni dastlabki tashkil etgan ulamolar, kitob yozgan azizlarimiz, bu ilmni muqaddimasi, qalbni poklash uchun kerak bo'ladigan vositalar va til ofatlari va musulmon insonning qalbiga to'g'ri kelmaydigan maqomlar haqida suhbatlashdik. Kechagi kungi kechagisiga suhbatimizda riyo haqida qo'ldan kelganicha gap yuritgan edik. Bugun navbatdagi mavzuimiz hasad ma'nosida. Alloh subhanahu va taoloning o'zidan yordam so'raganimiz holida qo'limizdan kelganicha bu mavzuni ham ruhiy tarbiya ustozlarimiz ko'rsatganidek bayon qilib o'tishga harakat qilamiz. Har bir mu'min musulmon banda qalbini poklash lozim bo'lgan dardlardan biri hasad deb nomlangan darddir. Bu xastalik qalbga oid xastalikdir. Insonni qalbida bo'ladigan va juda ko'p zarar yetkazadigan bemorlik hisoblanadi. Lug'at ilmini ulamolari hasad so'zini bir narsani shilish, archish ma'nosilarda ishlatilishini aytadi. Ana shu ma'nodan kelib chiqib hasdal degan so'zni ishlatiladi. Hasdal degani bizni tilimizga tarjima qilsak kana degani ekan. Hayvonga tushadi bu kana degan bir zararlik hasharot bor. Xususan ko'proq mollarga demak hujum qiladi. Shu borib qayerdan tishlasa tishlab oladida ko'chib chiqmaydi. Terini shiladi. Teshib turib hayvonning qonini so'rishni boshlaydi. Ana ular sekin-sekin ko'payib, oxiri borib hayvonni halokatga olib keladi. Ruhiy tarbiya ustozlarimiz aytadiki, hasad ham shunaqa deydi. Xudo ko'rsatmasin, qalbga tushib qolsa hasad xuddi kanadek yopishadida uni butun xayrotlarini so'rib nima halokatga olib boradi. Ruhiy tarbiya ustozlarimiz Imom Jurjoniy, Munoviy, Tahonaviy va boshqalar ta'rif qilishgan, ilmiy hasadni ilmiy ta'rifini qilishgan. Shularni hammasini qo'shadigan bo'lsak, hasad degani bir noqulay odam tarafidan boshqa bir kishiga yetgan ne'matni zavol bo'lishini, ya'ni ne'matni o'sha odamdan ketishini-yu uni o'ziga yetishini tilash. Birovga bir ne'mat yetibdi, men o'shinga yetgan ne'matdan achchiqlansam, jizg'anay bo'lsam, nimaga u ne'mat unga yetar ekan,
unda bo'lishi kerak emas bu ne'mat, menga kelishi kerak, nimaga unga bo'ladi degan da'voni qilsam, men hasadchi bo'laman ekan. Agar birovga ne'mat yetganda xursand bo'lsam, balansiga yaxshi bir ne'mat yetibdi, o'ziga buyursin, Alloh bizga ham o'shunga nasib qilganidan nasib qilsin desam, bu arabchasiga g'itta bo'lar ekan, bizda havas deymiz. Balansiga havasim keldi degani, ko'rib xursand bo'lgan uni holidan, ne'mat yetganidan, shu bilan birga o'ziga buyursinu bizga ham shu ne'matdan Alloh bersaydi degan umid qilgan. Bu yaxshilik. Mo'min musulmon odam o'zini qay bir birodariga, dindoshiga yaxshilik yetsa, Allohning ne'matiga sazovor bo'lsa, xursand bo'lish kerak. Xuddi o'ziga yetgandek quvonish kerak. Ana shunga o'ziga buyursin deb duo qilib, shu bilan birga Alloh taologadan menga ham shundan yetsa edi, birodarimga yetgan narsadan desa, bu havas bo'ladi, g'ibta bo'ladi, yaxshi narsa. Lekin birovga yetgan ne'matni ko'ra olmaslik, unga kuyunish, achinish, xafa bo'lish, o'sha ne'matni egasidan yo'q bo'lishini tilash va uni uchun harakat qilish, gap so'z yuritish, boshqa narsalar, bu hasad dinimizda qattiq qoralangan katta gunohlardan bir gunoh hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimni bir nechta oyatlarida hasad va hasadchilarni qoralagan. Hammamiz har kuni o'qiydigan suralardan Falaq surasida va min sharri hasidin iza hasad. Hozirgina qori damlalar o'qishib o'tishdi. Har kuni shuni o'qiymiz. Nimada bu? Tepada ko'p narsalardan, Alloh taolo xalq qilgan barcha narsalarni sharridan, tugunlarga dam solib, odamlarga zarar yetkazgandan, hammasidan so'rab kelib, oxirida yana har bir hasadgo'yni hasadidan ham Allohdan panoh tilayman deyapmiz. Demak, ana shunday balo ofatlarni ichida bu alohida bir ofat ekanda. Har kuni bir necha marta Allohning kalomi orqali panoh tilab turishimiz lozim bo'lgan balo ofat ekan bu. Hasadchilarni hasadidan saqlagin Alloh deb namozda o'qir ekanmiz har kuni. Alloh shuni bizga o'zi joriy qilib qo'ygan ekan. Ana shu yomon bir xislatdan, ana shundoq demak darddan mo'min musulmon odam qutulish harakatida bo'lishi kerak. Chunki hasad hasadchini ham, hasadchi yashab turgan jamiyatni ham halokatga olib boradigan omillardan bir omil hisoblanadi. Mo'min musulmon odam hasadga yaqin yo'lamasligi kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'zlarining hadisi shariflaridan birida aytadilarki, "Ma yastami'u fi jawfi 'abdin mu'minin g'ubarun fi sabilillahi wa fayhu jahannam." وَمَا يَجْتَمِعُ فِي جَوْفِ عَبْدٍ مُؤْمِنٍ الْاِيمَانُ وَالْحَسَدُ dediler. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aytadılar ki, mu'min bandani içide Allah'ın yolunda hizmet kılıp çıkargan çayndan içige kirgani yu cehennemni alovu cemlenmeydi. Yani kim umruda bu yolda huda uçun bir iş kısa, maşakkat çekse, yo'l changitib changlarda dimog'idan, og'zidan ichiga kirgan bo'lsa, ana shu narsa u odamni ichiga jahannamni o'tidan kirishga himoya qilar ekan, jamlanmasa ekan, ikkovi bo'lmasa ekan. Xuddi shuningdek deydi payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam, mu'min bandani ichida hasad bilan iymon jam bo'lmaydi. Buni qarang. Iymon bilan hasadni qarama-qarshi qo'yilyapti bu. Hadis sharifda Allohning yo'lida harakat qilib, sa'y ko'shish qilib, mehnat qilib, Xudoning yo'lida savob ishlarni qilgan odam jannati bo'lishi lozim va o'sha chekkan mashaqqati uchun ichiga kirgan changlar uni ichiga jahannamni o'tini kirishni saqlagani u bo'lsa, endi iymoni bor qalbda, iymoni bor mo'min musulmon insonni ichida hasad bo'lmasligi kerak ekan. Hasad bo'lmasligi kerak ekan. Boshqa bir hadisda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki,
laysa minni zu hasadin. Hasad egasi mendan emas dediler. Hasad egasi mendan emas. Mani ummatimdan emas. Men ularını tanımayman. Ularını menge keregi yok degerler. Başka bir hadiste aytadılar Peygamber aleyhissalatu vesselam. İnsanın malga hirs koyuşu ve hasetçi buluşu koyunun korasını içine koyuvargan ikide aç borudan kora eşeddiraktır dediler. Boru yırtıcı hayvan hemimiz bilemiz. O koylarını koruklar, etrafıya itibaklar, mıltığını kurtarıp adam yürse hem edip getirdi. Koyunu keçesi gelip. Korvanlarını içinden, başkasından çöparlarını dağda kaldırıp, borular, koylarını boğuzlar, ap getirip, yiyip, şöyle içine kılıçladı. Şimdi o koruklaş yok, it yok, mıltık yok, koylarını koraya kamaptırıp, ikide borunu kırgız varış. Değil mi buladı? Yiyip tüketedi. Koylarını iki avı. Bro haydi mi yaptı? Kedi mi yaptı? Tohtadı mı yaptı? Kaytıp koylarını koralap verip, orap koyup, koçal meydan koyup içine borunu kırgızıp koyuyordu ikidesini. O çeken iki avı yaptı. Hüttü şunun de, demek bro ne? Mal-ı dünyaya hırsı küçülü olsa ve hasadı olsa ikide aç boruyken de onun kalbini gazireken, yiyip bitirerekken, savaplarını, yakşiliklerini, hemesini koymasakken. Bundan elbette Allah Teala'nın özü saklasın. Ana hasatçı fakat özünü cizgana kılıp, içiden yanıp, küyüp, sil bolup, nema bosa bolup, özü buna özü bulup kese bulmayıydı. Lekin bunu hasadı cemaatke tasir kursadır. Adamların arasını buzadı. Yaxşilikni yomon ko'rishdan yomon narsa yo'q. Bu juda katta ofat bo'lganidan payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam aytadilarki: "Ma yazalun nasi bil khayr ma lam yatahasadu." Odamlar o'zaro hasad qilishmasa yaxshilikda bardavom bo'lishaveradi. Jamiyat eğer yurt birbiri bilen hasatlaşmasa bol diyken, uyağı Huda halese işleri yakşı bularken. Hayırda, yakşılıkta, barakada, bardaman bularken. Ama aralarına hasatlaşış çüşüp kaldı mı, hayriyet kütarıldı. İş rasvab oldu. Cemiyat, halakat tamamen yüz tuttu. Bana bu ayetler, hadisler, siz bilen biz mumun musulman bendelerini daim yadımızda turuşu gerek. Hasad nimeligini şunu bari yapmaz. Logat cihetinden bildik, tarifini bildik, Kur'an yamanlıganını bildik, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın sünnetleri de katlı karalenganını bildik, en katta günahlardan ekerligini bildik, hasadçını uzuge, ailesige, cemiyetige, elige, yurtige, katta bir halakat apgeliş ya kabiliyeti var sıfat ekerliğini bildik. Bana bu derslerini indi biz aldığını alışımız, ondan çetlenişimiz, kurtuluş için harekette buluşumuz gerek. Bu işte hem bizge ruhi terbiye ustazlarımız yardım verediler. Avvala bizge hasadın sebeplerini çüntürüşedi. Hasad özü kayırdan gelip çıkadı. Hasadını payda buluşuge amul buladigen halatlar nimelerden ibaret. Birincisi aytadılar ki cemiyet azalarını arası da düşmanlık ruhu. İkide adam birbirinden düşman bop kaldı, uruşup kaldı. Uruşup kalıp birbiri de düşmanlık ruhu da yürüşüptü. Bittesige yakşilik yetse ikincisi elbette hapı oladı. Bunga deydi, nimaga yaxshilik yetdi? Menga nimaga yo'q? Keyin mana shu gapi sekin-sekin borib hasadga aylanadi. Hasadiga chiday olmasdan uni ne'matini zavol bo'lishi uchun gap tarqatadi. Gapi ta'sir qilmasa amal qilishga o'tadi.
Nima bo'lsa bo'lsin, uni dushmaniga yaxshilik yetmasin, bardavom bo'lmasin. Mana bu dushmanlik ruhi, demak, hasad deb atalmish katta bir illatni sabablaridan bir sabab ekan. Shuning uchun hasadni ozataylik desak, oramizdagi dushmanlik ruhini yo'qotish harakatidan bo'lishimiz kerak ekan. Ikkinchisi ko'ra olmaslik. Dushman emas. Dushman emas u. Tanish bilishi shu odamlarning ichida birovga bir kattaroq ne'mat yetsa, yaxshiroq bir holat bo'lsa, ko'ra olmaydi. Kechagina deydi, yalang'oyoq yuruvdi, mandan tilanar edi. Olimda ta'zim qilardi, bugun unga bu yetib qoldi, nima bo'ldi deydi. Ko'ra olmaydi haligi odamga yaxshilik yetganini ko'ra olmaydi. Chunki bunga yolinib yurar edi. Buni ko'rsa yugurib kelib, egilib so'rashar edi, boshqa qilar edi, tamasi bor edi. O'ylaydiki, endi ham u ham o'ziga yarasha bir yaxshi holatga kelib qoldi, menga endi qaram bo'lishdan chiqdi shekilli deydi-da, hasad qilishni boshlaydi. Sekin-sekin u rivojlanib, amaliy ishlarga o'tib, jamiyatda bir yomon hodisa sodir bo'lishi, oqibatida hammaga bir zarar yetadigan holat paydo bo'lishiga olib keladi. Uchinchi sabab kibr deydi. Kibr. Mutakabbir inson hamma menga yalinish kerak deydi. Do'o qaraydi-da, nimaga unga bo'lar ekan? O'zi kim edi u? deyishni boshlaydi. Qaraylarcha o'zi topgani to'g'rimi yo o'g'il oldimi? Xullas, aylantiradi gapni. Aylantiradi-da, oxiri borib bu hasad yana rivojlanib yuqoridagi aytgan holatlarimiz bo'ladi. Yana bittasi shuhratparastlik deydi. Ba'zi bir odamlar shunaqa, kimdir kiyimdan bir shuhratparastlikka uchragan, oxirgi narsani kiyish kerak u kiygan narsa boshqalarda bo'lmasligi kerak. Mana shunda shuhrati turadi. Shuning uchun bittasi o'shini kiyimidan topib kiyib olsa baloga qoladi. O'shini deydi, o'g'ri deydi, muttaham deydi, mani nimamni kiyib olibdi deydi, qayerdan topdi ekan deydi, xullas orada shunaqa. Puli ko'proq bo'lsa, mashinani zo'rini nimasi bor. Izlab yurib, nima qilsa ham qiladiki, hech kimda yo'g'ini olish kerak. Hamma ko'rsa, qoyil qolsin. Lekin u olib ikki hafta mingandan keyin yana bittasi olib kelsa, ishcha top. Unga hasad qilishni boshlaydi keyin. Bu, misol uchun boj to'lamagan bo'lsa kerak, bir aytish kerak. Undoq qilgan bo'lsa kerak, bu mashina o'ziniki emasdir. Shu bilan har xil, demak, yomonliklar boshqalar tarqaladi. Bu ham hasadni oqibatidan. Yana bitta sababi noto'g'ri tarbiya orqali islomiy odob, axloq, odamgarchilik sifatlarini kasb qilmaganligi oqibatida odamlarning o'zida tabiatida odamlarga hasad qilish nimasi chiqib qoladi. Unga sabab ham kerak emas. O'z-o'zidan jizg'anay bo'laveradi. Birovga yaxshilik yetishni umuman yoqmaydi. Bu ham, demak, hasadni tarqalishiga, paydo bo'lishiga bo'ladigan sabablardan ekan. Buni shu ulamolarimiz 800-900 yil oldin aytib, yozib, kitoblarda qoldirib ketgan holatlar. Mana shu sabablarni ham biz o'rganib, ana shulardan, demak, chetda bo'lish harakatida bo'lishimiz kerak. Ba'zi bir birodarlarimiz shu dardga yo'liqib qolsa, og'ayni, men o'qigan edim kitobda shunaqa gaplar bor edi, shuni sen bir tajriba qilib ko'rgin deb aytishimiz kerak. Boshqa holatlari ham bo'ladi. Ana hasadni tushuntirib, aytib, oyat, hadislardan dalil keltirib, chiqish sabablarini o'rgangandan keyin, o'rgatgandan keyin ulamolarimiz hasadni davolash ma'nosini ham o'rgatishadi. Biroq hasadga chalinib qolgan. Hammamizda ham bor. Demak, shuni qanaqa yo'qotamiz? Buning uchun ulamolarimiz aytadiki, ikki tarafdan harakat qilinadi. Birinchisi ilmiy tarafdan, ikkinchisi amaliy tarafdan. Ilmiy tarafdan qilingan harakat shu narsani o'rganib, Alloh ko'rib turibdi, bilib turibdi, hisob kitobini qilib turibdi. Men hasad qilsam o'zimga yomonlik qilaman.
Alloh bergan ne'mati u Allohning ne'mati, meniki emas. Men hasad qilsam ham beradi, qilmasam ham beradi. Hasad qilganim bilan undan bu narsa ketib qolmaydi. Demak, undan ko'ra gunohga qolmasdan hasad qilmay yo'qlaydi deb o'zini o'zi tushuntirish kerak. O'zini o'zi tushuntirib, haqiqat haqiqatda shu. Haqiqatda shu. Birovga ne'matni Allohni o'zi beradi. Hech kim bermaydi. Alloh bergan ne'matni qanchaga davom etishini ham o'zi biladi. Agar hasadchini hasadiga qarab ne'mat beradigan bo'lsa, unga bermasligi kerak edi Alloh taolo. Hasadchini hasadiga qarab ne'mat ketadigan bo'lsa, u dunyoda hech kimda ne'mat qolmaydi. Hammasi Allohning irodasidan bo'ladi. Demak, hasadchi hasadi tufayli faqat o'ziga zarar qiladi xolos. O'zi jizg'anak bo'ladi, kuyadi, qon bosimi oshadi, saxr bo'ladi, yana nima bo'lsa bo'ladi. U yog'i Allohning irodasidan bo'ladi. Shuni hasadchi o'zi tushunishi kerak. Tushunib, qo'y bu behuda narsaga nima qilaman? Undan ko'ra buni o'rniga zikr qilay. Allohni eslay, o'zimni, demak, holimni yaxshilashini so'rab duo qilay bekordan, bekor boshqalarga bunaqa ishlarni qilmasdan deb. Mashoyixlarimiz mana shu narsani tushuntirish uchun aytadiki, hasadchi deydi, xuddi deydi, ko'r-ko'rona birovga tosh otayotgan odamga o'xshaydi deydi. Shu tosh bilan bir urib buni boshini yoraydi, bir tosh otsa deydi, toshi devorga tegib qaytib kelib o'zini bir ko'zini o'yadi deydi. Yana otsa ikkinchisini o'yadi deydi. Yana otsa yana keyin boshiga tegib boshini yoradi, shuman o'zi tugaydi. Shu misolni keltirishadi ulamolarimiz. Shu ma'noda demak, inson Allohga bo'lgan aqidasini, iymonini baquvvat qilib, islomiy sifatlarni o'zida mujassam qilish va mana shu hasadga o'xshagan yomon sifatlarni yo'qotish kerakligini anglab, aynan shu hasadni foyda zararini o'zi ko'rishi kerak. Hasadni zararlari qator-qator ulamolarimiz ro'yxat qilib bergan, 1, 2, 10, 15 deb. Mana amalni zoya qilishi, Allohning g'azabiga qo'yishi, bandalarining nafratiga uchrashi, o'zini o'zi kuydirishi, hammasi qator-qator kelaveradi. Zararlari nihoyatda ko'p. Ana shuning uchun bu narsadan har bir odam o'zini saqlab, nihoyatda ehtiyot bo'lib yurishi kerak. Hasad oxiratda bir jazo bo'lib qolmay, bu dunyoda ham o'zi jazosi bo'ladi. Hozir aytib o'tdik, o'zini o'zi kuydirishi, kasalliklarga duchor bo'lishi va boshqalari. Lekin eski kitoblarimizda, xususan Imom G'azzoliy o'zlarining Ulumiddin kitoblarida hayotiy bir voqealarni eslatib, hasadchilarni hasadini balosi o'ziga shu dunyoni o'zida urganligini tushuntirishni bayon qiladilar. Bakr ibn Abdullohdan rivoyat qilib aytadilar, bir podshoh bor ekan, huzurida yaxshi-yaxshi majlislar bo'lib turar ekan. Ana shundaqa ko'pchilik yig'ilib, majlislar bo'lib turgan paytda bir odam bor ekan, turib yurib borib podshohni to'g'risiga turib, baland ovozda Ahsin ilal muhsini li ihsanihi va ammal musi'u sayakfihi isa'atuhu der ekan. Hamma qoyil qolishar ekan. Hech kim endi gapira olmay turgan podshohni oldida u odam boradi, chaqdam to'g'risiga turib olib, podshohga nasihat qilyapti. Gapining ma'nosi nima? Yaxshilik qilganga yaxshiligi uchun yaxshilik qilgan podshoh. Yomonlik qilganni yomonligi o'zini boshiga yetadi degan gapni. Biz endi erkinroq tarjima qilyapmiz. Demak, podshohga nasihati shu yaxshilik qilgan odamlarni bir mukofotlab, yaxshilikka chorlab turgan. Yomonligini mayli jazolamasang ham, yomonligi o'zining boshini yeydi degan gapni har kuni aytar ekan. Har majlisda aytar ekan. Bunga bir hasadgo'yni hasadi kelar ekan. Shuni o'rnida man bo'lib qolsamidan. Bu badbaxt har kuni hammani qoyil qilyapti, podshohni e'tiborini tortgan. Deb shu jizg'anak bo'lib yurib-yurib bir reja tuzibdi. Podshohga borib aytibdiki, podshohim, o'sha haligi oldingizga chiqib gapiradigan bor-u, ha. Sizni yomonlab yuribdi. Nima deyapti? Podshohni og'zida qa sassiq og'iz yo'q dunyoda. Podshohni og'zi sassiq deyapti. Yo'q.
Qana qilib isbotlaysan bu gapingni? Desa, oson. Oson. Yana bir kelganda chaqirasiz. Bu yoqqa keldimga, senga gapim bor deb oldingizga kelishga majbur qilasiz. O'shinda u burnini bekitib keladi, qarab turasiz deydi. Debdi. Podsho yana uni gapiga uchibdi deb bo'pti. Men unga ko'rsatib qo'yaman. Debdi. Keyin majlisda olimga kel deb chaqirib, qulog'inga gap aytaman deb ona qilib ketdi. Desa, "Ali gap to'g'ri ekanda" deb qog'oz qalam olib keldi-da. Yozibdi. Palonchi valiga. Mana shu maktubni olib borgan odamni so'yib, terisini chilib, ichiga somon tiqib menga yuborgan deb imzo qilib, nimaga solib, "Mana senga palonchi valiga bor" debdi. Bu podsho odatda faqat haligi gapni bordan faqat mukofot yozar ekan, unaqa jazo yozmas ekan. Podshodan kim xat oldi, mukofot bo'lishi aniq ekan, u butun dunyoga mashhur ekan. Haligi xatni olib xursand ham bo'lib ketyapsa, haligi hasadchi yo'ldan chiqibdi, ha og'ayni. Yo, bizdagi ham podshodan bir xat deb qoldi. Ya to'xtat. Nima bo'ldi shunaqa? Ya, yaxshi odamsan shunda, menga ber debdi. Yo, desa, yo, menga bersan ham bir yaxshilik qil deb, xullas gapini gapirib boshqa qilib, haligi xatni oldi. Olib, nega valini oldiga borsa, xatni o'qib ko'rib, yana jallod chaqirdi. Dod voy bu manga emas edi, palonchisiga desa ham unamasdan terisiga somon tiqtiribdi. Ertasiga podsho majlis qilsa haligi oldiga gapiradigan yana kelayotganmish. Qarab, xat nima bo'ldi debdi. Ye xatni debdi, palonchi yo'limni to'sib shu iltimos qilib, yig'lab turib oluvdi, ko'nglim erib ketib unga hadya qilib yubordim debdi. Degan ekan, o'sha aytuvdi menga debdi. Podshoning og'zi sassiq degan sani deb aytuvdi. Shuning uchun men palon ishni qiluvdim. Nimaga o'sha kuni una qilib buningni bekitib kelding? Degan ekan, bu nima emas, og'zimni bekitib keldim men. O'sha odam meni oldiga, sizni oldingizga kirishimdan oldin bildirmasdan samsoq yeyizsiz yegizib qo'ygan ekan menga. O'sha haligi terizaga somon tiqilgan. Shundan siz chaqirganingizdan uyorganimdan dimog'ingizga meni og'zimdan samsoq piyozni demak, hidi kirmasin deb og'zimni bekitib keldim men. Deganda haligi gapning yuzaga chiqdi. Yomonni yomonligi o'zini boshiga yetdi degan ekanlar. Imom G'azoliy mana shu demak, rivoyatni o'zlarini Ihyo Ulumiddin kitoblarida keltiradi. Shuning uchun har bir banda mana shu holatni o'ylash kerak. O'zi hasad qilib birovga choq qazisa, avvalo o'zini tushish xavfi bor. Muhaddis ulamolarimiz rivoyat qilgan mashhur hadislardan birida aytiladiki, payg'ambar alayhissalotu vasallam sahobai ikromlar bilan suhbat qurib o'tirgan edilar. Suhbatning ichida birdan aytdilarki, hozir sizlarning huzurlaringizga ahli jannat odamlardan bir kishi kiradi dedilar. Hamma to'xtab qoldi. Katta bashorat. Allohning payg'ambari kimnidir ahli jannat deb e'lon qilib hozir kirib keladi deyaptilar. Hamma qarab turdi. Ansoriylardan bir odam tahorat qilgan ekan, yuzini artmagan ekan, soqolidan suv tomib turibdi. Chap qo'liga kovushini shovarib kirib keldi. Hammani havas keldi haligi odamni ko'rib. Rasul akram alayhissalotu vassalom bu odamga jannatni va'dasini berdilar. Suhbat bo'ldi, o'tdi, ketdi. Yana bir kun, yana suhbatda, yana xuddi shu gapni aytdilar, yana o'sha odam kirib keldi. Uchinchi suhbatda ham aytdilar, yana o'sha odam kirib keldi. Shunda Abdulloh ibn Amr ibn As radhiyallohu anhu juda qiziqqan ilmga o'ch sahobiy bo'lganlar. Paylab turdim deydilar. Paylab turib majlis tugagandan keyin haligi odam yurib ketganda orqasidan ergashib bordi. Uyiga yetib, "Ha, bu devdi sizdan bir iltimosim bor." Nima iltimos? "Otam bilan oramizda bir gap o'tib qoluvdi, bir ikki kun uyga kirmay tursam degan niyatim bor edi. Agar uyingizda joy bo'lsa-yu, mana shu 3 kun mehmon qilib tursangiz." "Ha, xo'p. Kiring," dedi. Undan maqsad bu odam nima qilar ekanki bunaqa katta va'dani
egasi bo'lib turibdi degan niyat bilan kirganlar. Kirib olib yana paylabdilar, bu odam nima qiladi? Hech narsa qilmasmi? Shu oddiy namozini o'qiydi, shu zikrini qiladi, bola chaqaning tashvishi, kechasi ham unaqa bir gap yo'q. Kechasi uyg'onib kelsa Allohni zikr qilar ekanlar, bo'ldi, boshqa gap yo'q. 3 kungacha hech narsa yo'qdi. Ha, bu bunaqa bir ochiqcha gap yo'q ekan bu odamda deb o'ylabdi-da, keyin endi aytmasam bo'lmas ekan deb, birodar, men otam bilan oramizda gap ham o'tgani yo'q, boshqa bir hojatim ham yo'q, lekin men 3 kun Rasuli Akram alayhissalotu vassalomni hozir oldilaringizga ahli jannatdan bir odam kiradi deb e'lon qilganlaridan keyin sizni kirib kelganingizni ko'rdim. Men sizni o'sha jannatiga kiradigan narsa nima ekan, bizdan ortiqcha nimaligi bor ekan deb bilmoqchi bo'ldim, hech narsa yo'q. Nima o'zi desa, o'zing ko'rgandan boshqa hech narsa yo'q dedilar. Ha, bo'pti-da, demanki odam nomut bo'lib chiqib ketib eshikka yetganda to'xtadi dedi. Ko'rgan narsang o'zing ko'rgan, undan boshqa hech narsa yo'q. Lekin bitta gap ham bor dedi. Nima dedi? Men umrimda mu'min musulmonlarga haqiqat qilganim yo'q. Hech kimga hasadim yo'q dedi. Ha, mana shu narsa ekanda. Rasuli Akram alayhissalotu vassalomni jannat va'da qilishiga sabab bo'lgan narsa shu ekan, endi bildim dedilar. Abdulloh ibn Amr ibn As radhiyallohu anhu. Mana ko'rdinglarmi? Rasuli Akram alayhissalotu vassalomni hasaddan xoli bo'lgan sahobalariga bergan va'dalar. Alloh taolo hammalarimizni ana shu sahobiyga o'xshagan, hasaddan qalblarimiz pok bo'lgan, mo'min musulmonlarga gina qudrat qilmaydigan qalblari pok, qalblarida Alloh taoloning muhabbatidan boshqa hech narsa yo'q bandalardan bo'lishimizni nasib etgan bo'lsa. Mana shu demak, qalb kasalliklaridan, xastaliklaridan asta-sekin qutulib borishni Alloh taoloning o'zi hammamizga nasib o'zi qilgan bo'lsin. Allohga beadad hamd sanolar bo'lsin kim bu yil ulamolarimizdan maslahat qilib shu axloq borasida, ruhiy tarbiya borasida, qalbni poklash borasida bir ilmiy suhbatlar qilaylik. Odamlarning ichida husnul xulq, odob, ubud deydi-yu, birorta ilmiy tahlil yo'q bu narsalarni. Mana hozir hasadni gapirdik. Hasad yomon birodarlar, hasad u hadisda kelgan deb ketaverar edi-ku. Lekin uni lug'aviy ma'nosi, ta'rifi, kelib chiqish sabablari, undan qutulish yo'llarini ilmiy tahlillari yo'q. Shularni bir xalqqa bildiraylik. Mana shu narsadan demak foydalanaylik. Endi alhamdulillah ibodatlarimiz, boshqa taraflarimiz ancha yo'lga tushib qoldi. Endi zohirini o'rgandan keyin qalbni ham bir poklaylik. Ibodatlarimizga ruh kiritaylik. Qilayotgan ishlarimizni hammasini mohiyatini anglab yetaylik. Allohni ko'rib turgandek ibodat qilaylik yoki Alloh bizni ko'rib turgandek kuchimiz yetmasa degan ma'noda shu ishlarni boshladik. Ming marta shukrlar bo'lsinki, biz o'ylaganimizdan bir necha marta yaxshi chiqdi. Boshlash paytida hozir birinchi tajriba, bir nimamiz yo'q edi. Alhamdulillah nihoyatda yaxshi chiqdi. Har kecha bir masjidda bo'lib, ko'pchilik doim birga yurib, shu suhbatlarda ishtirok etganlar ham bo'ldi. Boshqa bo'ldi. Xudoga shukr, juda yaxshi. O'ylaymizki, endi buni samarasi ham bo'ladi. Har suhbatda erinmasdan takrorlayapmizki, siz bilan biz iymon ahli, Qur'on ahli, ummati Muhammadni boshqalardan farqimiz eshitgan narsaga amal qilish. Eshitib qo'yib, yo chiroyli gaplar ekan palonchi, piston narsani gapirdi, piston narsani undoq dedi, so'kvordi deb o'tirib olib suhbatda gapirib qo'yib ketaverishmas. Shu suhbatni tinglagandan keyin, bu gap bor ekan, biz bilmay yurgan ekanmiz, endi shunga amal qilaylik deb o'tishimiz kerak. Bunisini bilardik, qilib yuruvdik, yaxshi, to'g'ri qilar ekanmiz, ammo mana o'si tuzatishimiz kerak ekan, mana uni umuman bilmagan ekanmiz, endi o'rganishimiz kerak ekan degan xulosalar bilan amalga o'tishimiz kerak. Tuzatishimiz kerak. Ana shunda o'sha suhbatlarning boshida aytganimiz, nimaga odamlar namoz o'qib turib yolg'on gapiryapti degan savol chiqmay qoladi odamlarga. Nimaga odamlar roza tutib turib bir-birini aldayapti degan gap ham yo'qoladi.
nimaga odamlarimiz hajga borib kelib yana avvalgi kirdikorlarini davom ettirishyapti degan savolni ham inshaalloh berilmay qoladi. Chunki hamma tarafdan ruh poklanib, xulq sayqallanib, judayam bir qalblarimiz yaxshi bir holatga inshaalloh kelib qoladi. Lekin bu degani bugungi suhbat bilan shu mavzu tugadi degani emas. Bu xamir uchidan patir, debocha xolos. Hali ko'p sifatlar bor, ulardan poklanishimiz kerak. Ularni ham sekin-sekin o'rganamiz. Bu o'sha yozilgan ruhiy tarbiya kitobini birinchi juzini bir bo'lagi xolos. Yana bir qancha yomon sifatlar bor, ularni ta'riflab, ularning sabablarini, tuzatish yo'llarini ko'rsatiladi. Undan keyin ikkinchi jild tiklanish deb ataladi. Endi poklanib oldi, xo'p, yaxshisi qani endi? Yaxshisini bitta-bitta olib o'zimizga kasb qilamiz. Tiklanamiz. Musulmon shaxs sifatida ruhi baquvvat, qalbi pok, axloqi go'zal inson shaklida tiklanadi. Ana 3-chi juzda keyin xulqlanish bo'ladi. Alloh taoloning go'zal ismlari bilan, payg'ambar alayhisolatu vasallamning axloqlari bilan xulqlanib, uni endi o'zimizdagi maqom darajasiga ko'taramiz. Bu narsani qilsammikin, qilmasammikin deb emas, shu sodir bo'lishi bilan o'zimizdagi xulq o'shini to'g'ri yo'lga boshlaydigan bo'lish darajasiga erishishimiz kerak. Ana shu darajaga erishganimizdan keyin bularni hammasini samarasi yuzaga chiqadi. Samara Alloh taolo bilan bo'ladigan muomalada. Payg'ambar alayhisolatu vasallam bilan bo'ladigan muomalada shariat, xaloyiq, ota-ona, er-xotin, bola-chaqa, g'ayri dinlar, do'st yor birodarlar, jamoat olami, nabotat olami, hayvonot olami hammasida mana shu xulqli odam qanaqa muomalada bo'ladi buni bayonati keladi. Shuning uchun duo qilib turasizlar, Alloh taolo o'sha kitobni nashr qilishga o'zi yordamchi bo'lsin va mana shunaqa suhbatlarimiz yana bardavom bo'lib inshaalloh foydalanib, ruhlarimiz tetik bo'lib, qalblarimiz poklanib, axloqlarimiz sayqallanib, go'zal bir musulmon shaxslar sifatida o'zimiz, oilamiz, vatanimiz, xalqimiz, elimiz, yurtimiz uchun bir foydali insonlar bo'lishimizni Alloh taoloning o'zi nasib qilgan bo'lsin. Savol. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hasad xususida kelgan hadislarini tushuntirib bersangiz. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hadislari bor. La hasada illa fisnatayn. Ikki narsadan boshqada hasad yo'q degan hadis. Hadisning boshini keltirilibdi, oxirida nima deyilgan? Bittasi ilm, yana bittasi nima? Boylik. Boylikki halol boylik. Halol kasbdan topilgan boylik va ilmda boshqada hasad yo'q. Bunga hasad qilsa bo'ladi degani. Lekin bu biz ta'riflagan hasad emas, bu haligi havas. Ilmga va mana shu odam yaxshi ilmli ekan, Xudo menga ham ilmli ilm bergan, shunga bergan ilmingdan desin. Bu hasad haligi salbiy ma'nodagi hasad emas, ijobiy ma'nodagi havas. Demak, birovni olim bo'lganini ko'rib, Alloh meni bolamni ham shu kishiga o'xshagan olim qilgin deb umid qilishi yoki meni o'zimga ham shunga o'xshagan bir demak ilmni bergin deyishi joiz, yaxshi narsa. Bir halol pok yo'l bilan Allohning amrida yurib, ibodatini qilib, mol topgan boy odamni ko'rib, Alloh bizga ham shu odamga o'xshab halol pok bir molni dunyo ato qilgin desa, hech qisi yo'q. Savol. Avliyolarning qabrini ziyorat qilganda ziyoratchiga qabrdan fayz o'tadimi? O'zi aslida bizning dinimizda ziyorat ibrat uchun bo'ladi va qabrdagilarning haqqiga duo qilish uchun bo'ladi. Duo qilish uchun bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning hadislarida shu kelgan. Kuntu nahaytukum an ziyoratil quburi fa ammal ana fazuruha fa innaha tuzakkiru al-mauta. Men sizlarni qabrlarni ziyorat qilishdan man qilgan edim, ammo endi ziyorat qilaveringlar, chunki qabrlarning ziyorati o'limni eslatadi, dedilar. Shu bilan birga yana o'sha duo qilib, assalomu alaykum dora qavmi mu'minin degan o'zi Rasulullohning duolari bor, shuni quruh Allohni o'qib, boshqa shu ulamolar ko'rsatgan nimalarni o'qib duo qilsa o'ziga ham, o'lganlarga ham foyda bo'ladi. Endi o'lganlarni fayzi
qabrdan chiqib duo qilayotgan odamga o'tishi haqida so'z yo'q. Ba'zi bir so'fi bolalar aytgan bo'lishi mumkin, lekin dalili, hujjati yo'q bu narsani. Lekin ziyorat yaxshi, ayniqsa o'shunaqa ulug' zotlarni qabrlarini ziyorat qilsa nihoyatda yaxshi. Bu kerak, bor, hamma narsasi ibrat bo'ladi, ha? Ana shularga o'xshagan Alloh bir nimalarni berishni Xudodan so'raladi, lekin qabrdan emas, hech qachon. Savol: namozni tez o'qish mumkinmi? Bu savolning chegarasi yo'q. Tez deganda nima tushunilyapti? Demak, namozni eng tez o'qigani mana shu o'qiyotgan narsasini bilib tursin. Shunaqa tez o'qib o'zi nima deyotganini bilmay qolsa bo'lmaydi. Alhamdulillah, boshqasini o'qiganda avvalo tajvid qoidasini buzmasin. Qolaversa o'sha o'qilayotgan narsa aniq bo'lsin. Ruku, sujudlarda tasbihlarni 3 marta, eng kami 3 marta aytsin. Undan tez bo'lsa bo'lmaydi. Kami 3 bo'lmasa 10 ta aytsa yaxshi bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ana shunaqa o'tirib gaplashib, namozni oxiri qolganda yugurib borib tovuqni yer cho'qigandek qilib, munofiqning ishi deganlar. Shuning uchun namozni tez o'qishga hech shoshilmaslik, nima qiziqmaslik kerak. Namozni xushu bilan, huzu bilan, sokinlik bilan, shoshmasdan o'sha aytiladigan oyatlarni, tasbihlarni hammasini joyida qilib o'qish paydan bo'lishi kerak. Savol: farishtalar odam alayhissalomning osiy bo'lishini bilishganmi? Odam otani xalq qilinishi qissasi Qur'oni Karimdagi eng ko'p takrorlanadigan mashhur qissalardan. Bir joyda bir qismi keladi, ikkinchi joyda ikkinchi qismi keladi, uchinchi joyda uchinchi qismi keladi, shunaqa. Xo'p, mana shu hozirgi aytilgan inni ja'ilun fil ardi xalifa oyatini وقالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك آياتك Alloh taolo men yer yuzida xalifa qilmoqchiman desa Alloh taologa farishtalar aytibdiki sen fasod qilib yuruvchi yer yuzida qon to'kuvchi zotni yaratasanmi biz senga tasbih aytib turibmiz degan haligi gap yo'q yo'q u bu degan gap yo'q xo'p mana shuni aytishdi nima hali Alloh odamni xalq qilmay turib, farishtalar uni kim bo'lishini bilganmadi. Ya'ni farishtalar ilmi g'oyibni bilganmadi degan savol. Savol yo'q. Alloh u burun odamni qanaqa bo'lishini aytib qo'ygan o'zi farishtalarga. Tushuntirgan avval batafsilini, keyin bu yerda qisqasini aytganda shu gap bo'lgan. Ya'ni Allohdan hosil bo'lgan ilmni farishtalar aytishgan xolos. O'zlari Xudo aytmay turgan, bildirmay turgan narsani bilib olish qobiliyatiga farishtalar ega emas. Savol: ayol kishi vafot etsa, uni qabrga eri qo'ysa bo'ladimi va bir qabrga erkak va ayolni qo'yishlik joizmi? Ayol kishi vafot etsa, eri uni qabrga qo'ysa bo'ladimi degan savol Hanafi mazhabida bo'lmaydi. Er, demak, o'zini vafot etgan ayolini jasadini ushlab ko'tarib qabrga qo'yishi mumkin emas. Balki u ayolni mahramlari qo'yishadi. Xo'p, endi bir qabrga erkak ayolni qo'ysa bo'ladimi degan ma'no. Ikkovini bir daniga qo'yish to'g'risida ruxsat yo'q. Alohida bo'lish kerak. Lekin bu yerda hozir masala chiqyaptiki, hozir Toshkentda qabristonlar juda tarayib qolib, eski qabrlarni qazib o'rniga o'sha yangi bir jasadlarni qo'yish, xususan qarindosh urug'larni nasib bo'lyapti. Shunda ayol kishini qabrini qo'yib, ustiga erkakni qo'ysa bo'ladimi degan savol chiqyapti. Agar bu o'sha ma'noda bo'ladigan bo'lsa, qabrdagi ko'milgan shaxs chirib bitgan bo'lsa, hech qisi yo'q. Qo'yiladi. Qaziganda suyaklarni qoldig'i chiqsa, uni bir chekaga surib turib, ustini tuproq bilan yopib qo'yib, yangi jasadni qo'yilaveradi. Savol: otamizdan qolgan meros taqsimlanmagan va u merosdan zakot qanday chiqariladi? Oldin taqsimlash kerak. Merosni zudlik bilan taqsimlash kerak. Taqsimlanmay turishi yaxshi emas.
Hozir, hozir. Taqsimlatmasdan oldin chiqarsangiz, taqsimda birovniki nisobga yetmay qolishi mumkin. Uni puldan ham chiqarib yuborgan bo'lasizlar. Birovga ko'p, birovga oz deyadi. Qanaqa qilib buni aniqlanadi? Shuning uchun inson o'ldimi? Vafot etib, joni chiqqandan keyin uni nima mulki bo'lsa, merosxo'rlarning mulkiga aylanadi. Merosxo'rlarning mulkiga aylanadi. Faqat uni qarzi bo'lsa beriladi. Qarzi bo'lsa o'zining shu mulkidan o'lib qolgandan keyin kafaniga, dafniga ketadigan xarajatlarni o'zining mulkidan qiladi. Agar shu shular bo'lsa, shuni ajratib qo'yib ham deydi, merosni bo'lsin deydi. Ana merosni borgandan keyin har kim o'zini ulushiga qaraydida, demak, ana o'ziga farz bo'lganini chiqaradi. Savol: qiyomatda Dajjol oldin chiqadimi yoki Ya'juj Ma'jujmi? Nima qilar deydilar chiqsa? Xo'p, nima qiladi? Dajjol oldin chiqsa nima qilasiz? Ya'juj Ma'jujni oldin chiqsa nima qilasiz? Bunaqa g'oyibiy narsalarni so'ravermaydi. Rahmat. Bunaqa narsalarni so'rash o'tdik, suhbatlarda aytdik. Bo'lmagan narsani, g'aybiyot, qiyomatga oid narsalarni so'rash ahli solihlarimizning nazdida juda yomon og'ir olingan. Xo'p, bildingiz, nima qilasiz? Gap shu yerda. Xo'p, bildi, anig'i chiqdi, tekshirildi. Nima qiladi? Hech narsa qilmaydi. Undan ko'ra foydali gapni o'ylasalaringiz. Zehniyizni, vaqtingizni, aqlingizni, imkoniyatingizni o'zingizga, diningizga, xalqingizga foyda beradigan narsaga urinsalaringiz. Buni hech kimni daxli yo'q bu narsaga. Iymon keltirdik bo'ldi. Qaysi kun chiqadi, qaysi kuni keladi bilan ish bitmaydi bu. Ularni bo'lishi haq, qiyomatni borligi haq, unga tayyorgarlik ko'rish haq, shuni foydan bo'lish kerak. Biz qayerda Dajjolni yoki Ya'juj Ma'jujni qaysi biri oldin chiqqanini bilib olganga buncha foyda bor, savob beraman degan gap yo'q. Duo qilishdan oldin bir ikki og'iz men sizlarga dil so'zlarini aytmoqchiman. Hozir sizlar ixlos bilan, e'tiqod bilan Allohni o'zini roziligini tilagan holda olib borgan muborak bir ishni nihoyasiga yetkazdinglar. Qur'oni Karimning xatmi nihoyasiga yetdi. Ulug' bir kechada, ulug' bir oyda. Bu juda buyuk bir baxt hisoblanadi. Men ko'proq hozirgi kunlarda aynan shu xatmi Qur'onlarga boryapmiz. Hammaga shu zerikmasdan takror qilyapman. Aytyapmizki, sizlar o'zlaringizni qilgan ishlarni buyukligini tushunishingiz kerak. Ya'ni qanday ulug' bir maqomga erishganingizni anglashingiz kerak. Qur'on qiroati ibodat. Ya'ni qiroati ibodat bo'lgan dunyodagi yagona kitob Qur'on. Uni qiroatsiz ibodat ham bo'lmaydi. Namoz Qur'on o'qimasa namoz bo'lmaydi. Shuning uchun Alloh taolo Qur'on qiroatiga juda ko'p savoblarni va'da qilgan. Har bir harfiga savob bor. Deb turib, payg'ambarimiz aytadi, alif lam mim harf demayman deydilar. Alif harf, mim harf, lam harf. Alif lam mim desa qori alifiga savob, lamiga savob alohida, mimiga savob alohida. Shu darajada. Ana sizlar o'sha harflarning hammasini qordomlar o'qib berdilar, sizlar iymon e'tiqod bilan eshitdinglar. Oddiy holatda betahorat, tahorati ketgan ekan uyqudan turibmi, birov Qur'on o'qisa savob bo'ladi. Tahorat qilib o'qisa yana savobi ziyoda bo'ladi. Mushaf sharifga qarab o'qisa yana. Odobini keltirib qiblaga qarab cho'kka tushib ehtirom bilan o'qisa yana. Anaqa bo'lib savob ko'payaveradi. Ulamolarimiz mana shu suhbatlarimizda biz aytib o'tdik. Qur'on qiroati ham qalbni poklaydigan buyuk omillardan biri ekanligi to'g'risida gapirib, shuni bir mavzuni shunga bag'ishladik. Shunda ulamolarimiz aytayaptiki, Qur'on qiroatini eng afzali va savobi ko'pi qaysi? Desa, namozda tik turib qilingan qiroat.
hammasidan ustun turadigan shu ekan. Bu endi oddiy namozda tik turib qiladigan nima? Qiroat. Sizlarniki Ramazonda. A? Ulug' kechalardan birida. Ya'niki Laylatul Qadrni bu kechada ham degan nimalar bor 29-chi kechada rivoyatlar. Masjidda jamoat bilan oddiy qiroat emas, xatm Qur'on qiroati, taroveh namozida bo'lishi bu endi nur ustiga nur, fazl ustiga fazl, xayr ustiga xayr juda buyuk bir maqom hisoblanadi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'z hadislaridan birida aytadilarki, "Mastama'a qaumun fi baytin min buyutillah yaqra'una al-Qur'ana wa yatadarasunahu illa nazalat alayhimus sakinatu وغاشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده قايبر قوم اللهنين بيتلردن بر بيتة مسجدلردن بر مسجدة جنب سلر قرآن قراءات قلب درس قل سلر قرآن اوق سلر البتة والبتة ولرن استدن سكينة شده دمك باش لرزده حاضر Allohning tarafidan tushgan sakina bor hozir. Va ularni rahmat qurshab oladi. Demak, masjidning atrofidan bilan Allohning rahmati sizlarni qurshab turibdi hozir. Va haffat bihimul malaika. Allohning farishtalari, rahmat farishtalari o'rab turibdi. Va Alloh ularni o'z huzuridagi zotlarning ichida zikr qildi deyapdi. Ya'ni muqarrab o'ziga yaqin eng yaqin farishtalariga Alloh falon bandalarim falon joyda xatmi Qur'on qilyapti deb aytib turibdi hozir. Ko'rdinglarmi o'zingizlarni qanchalik buyuk zotlar ekanligingizlarni. Martabalaringiz qancha yuqoriligini Allohning huzurida. Parvardigori olamning huzurida. Mana shu baxt hammaga ham muyassar qilavermaydi. Mana hozir o'ylanglar. Dunyo bo'yicha qancha odam sizlarga o'xshaydi. Illo mana sizlar qilgan ishni qilgan bo'lsa, shular sherik bo'ladi sizlarga. Ana shu ma'noda bu buyuk bir baxt, ulkan bir saodat va eng muhimi xatmi Qur'ondan keyingi duo maqbul. Birinchi bo'lib shu xatmi Qur'onni Hazrat Umarning farmoni bilan hozirgi shaklda taroviq qilib o'qigan zot Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhu imom bo'lganlar, qori bo'lganlar. Shu kishi aytadilarki, "Inda kulli xatmil Qur'oni duo un maqbul." Har bir xatmi Qur'ondan so'ng maqbul duo bor dedilar. Hazrat Anas ibn Malik radhiyallohu anhu qachon xatmi Qur'on qilsalar, bola chaqalar mayda chuydalar, xodimlar, ishchilar hammasini to'plab, "Kelinglar, men xatmi Qur'on qildim, hozir duo qabul bo'ladi, bir duo qilamiz" der ekanlar. Duo avvalam ko'p aytganmiz bir qopiyali so'zlarni chiroyli qilib takrorlashni o'zidan iborat emas. U talab bo'ladi. Talab bo'ladi. Duo bandadagi buyuk bir ruhiy holatdir. Unda banda hamma narsani unutib, qalbi bilan, ruhi bilan, vujudi bilan, ongi bilan Allohga iltijo qiladi. O'sha iltijo paytida nimani xayolidan o'tkizsa ketdi ana shu inshaalloh qabul. Shuning uchun hozir ana shunday bir maqomdamiz. Duo qilamiz. Har kim o'zini so'rovini ichida so'rab duo qilsin. Shunda mana xatda aytgandagi Ahmadga, Toshmatga deyishni hech nimasi qolmaydi. Umumiy duo qilamiz. Inshaalloh umumiy duoda hamma kiraveradi. Bemorga shifo bergin desak, shu yerda nechta bemorimiz bo'lsa, inshaalloh shularga shifo so'ragan bo'lamiz. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين پروردگار عالم biz o'zing buyurganingdek senga duo qilmoqdamiz sen o'zing va'da qilganingdek bizning duomizni qabul aylagin پروردگار عالم Bu buyuk Ramazon oyining kunduzlari tutgan ro'zalarimizni dargohingda qabul aylagin. Tutgan ro'zalarimizni qiyomat kunida bizga shafoatchilik qilib,
cennetke kolumuzdan yetekilip apkırışını nasip etkin. Parvardigar, Ramazan ayının keçeleri de bedar bulup kılgan hatmi Kur'anlarımızını dergahinde kabul eylegin. Kur'an-ı Kerim'ni bizge bu dünyada hidayetçi, ahirette şefaatçi kılgın. Okugan Kur'an'ımızını organıp, onge amal kılışımızını, hayatımızga tatbik kılışımızını nasip etkin. Parvardigara, bu büyük ayda kılgan ibadetlerimiz, amali sanıhlarımız, hayri ihsanlarımızını, acrini, sevabını uzun köp etirip vergin. Bu uluğ ayda Parvardigara uzundan istiğfar etip günahlarımızın keçişini soradik. Günahlarımızın hemmesini keçirip, günahlardan pakize bulup çıkışımızını uzun nasip eylegin. Parvardigara alam, bu uluğ ayda kalplarımızın paklanışını, xulqlarimizni, sayqallarimizni o'zing nasib etgin. Parvardigora, o'zingdan yolvarib so'raymiz. Ushbu jamoatda o'zingga ojizona qo'llarini ko'tarib turgan bandalaring, ularni oila a'zolari, qavmi qarindoshlari, hamma-hammalarini sog'-salomat, tinch-omon qilgin. Turli balo-ofatlardan, xavf-xatarlardan o'zing asragin. Umrlariga, rizqlariga, kasblariga baraka ato qilgin. Xonadonlarida qut baraka, fayzu futuh, iymon, e'tiqod, taqvo, ibodat bar davom bo'lishini o'zing nasib etgin. Allohim, o'zingga yolvorib, iltijo qilib, duolar qilamiz kim ichimizda bemorlarimiz bor. Ularning dardlariga o'zing shifoi kamil, shifoi g'oybiy bergin. Amin. Ichimizda hojatmandlarimiz bor. Ularning hojatini o'zing ravon qilgin. İçimizde başıga müşkül düşkallarımız var, onların müşkülünü uzun asan eylegin. İçimizde misafir barlarımız var, onların misafirini uzun hazır eylegin. İçimizde farzant taleplerimiz var, onlarga koşa koşa farzantlarını uzun ata kırgın. İçimizde ilim taleplerimiz var, onlarga ilmi ladun, ilmi rabbani bargın. İçimizde karızdarlarımız var, onların karızlarını uzuşları da uzun yardımcı bulgın. Parvardigora, kasb-kordagi, ziroat, dehqonchilik, tijorat, boshqa ishlardagi azizlarimizni mehnatlarini samarasli, mo'l bo'lishini, barakotli bo'lishini nasib etgin. Turmushlarimizni farovon bo'lishini, o'zimizni ahl-inoq bo'lishimizni, do'st, yor, birodar bo'lib, o'zingning yo'lingda birodarlik rishtalarini mahkam qilib borishimizni nasib etgin. Parvardigora, bu ulug' ayyomlarda o'zingdan yolvarib so'raymiz. Elimizga, yurtimizga, vatanimizga, xalqimizni boshiga o'zing rahmatingni nozir qilgin. Barakotingni nozir qilgin. Sokinligingni, tinchligingni, omonligingni nozir aylagin. Parvardigora, o'tganlarimizning barchalarini g'arib rahmat, shoyistai jannat qilgin. Qabrlarini munavvar aylab, oxiratlarini obod qilgin. Parvardigor, o'zingdan yolvarib so'raymiz. Bu azizlarimizni hammalarini o'zingdan so'raydigan so'rovlari tilaydigan tilaklari bor, so'rovlaridan afzalini, tilaklaridan yaxshisini bergin. Parvardigora, o'zingdan yolvarib so'raymiz. Ushbu masjidni qurib o'tganlarimiz bo'lsa, ularni rahmat qilgin. Xizmatini qilib turgan imom domlalarimiz, mutavallilarimiz, bu yerdagi xodimlarni hammalarini bu xatmi Qur'onlarni uyushtirib, dinimizga, Qur'onimizga, xalqimizga qilgan xizmatlarini, ajrini, savobini o'zing ko'paytirib bergin. Ularga o'xshagan muxlis bandalaringni sonini ko'paytirgin. Xalqimizga kalomingni go'zal tarzda o'qib bergan qorimizni, Parvardigora, zehnlarini yana ham o'tkir qilgin. Hafizalarini yana ham baquvvat qilgin. Parvardigora, bu kishini Qur'on nurini el yurtta taratib yurishlari bar davom bo'lishini nasib etgin. Ota-onalari va ustozlariga go'zal bir qorinni tarbiyalab yetishganlari uchun ularga karomat tojini, izzat tojini kiydirgin. Bu qorimizga o'xshagan farzandlarimizni, qorilarimizni sonini ko'payishini nasib etgin. Parvardigora, barchalarimizni yanagi Ramazonlarga sog'-salomat, tinch-omon kelishimizni, yana bundan ham afzal bir holatlarda kunduzlari roza tutib, kechalari bedor bo'lib xatmi Qur'onlarda ajr savoblarini ko'plab olishimizni nasib etgin. Parvardigora, el yurtni tinch-omon qilgin. Aziz vatanimizni jannat makon qilgin. Xalqimizni o'zingni roziligini topadigan xalqlardan bo'lishini nasib etgin. Barchalarimizni islomda, iymonda sobit qadam qilgin. O'zingni hidoyatingdan ayirmagin. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana وقنا عذاب النار وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين
برحمتك يا أرحم الراحمين.